Yagona bo'lgan Allohga qasamki, Allohdan bir narsani talab qilsak va mana shu talabimizda sodiq bo'lsak, Alloh albatta yetkazadi. Qaytaraman. Vallohillazi la ilaha illahu. Agar Allohdan bir narsani so'rasak sidq dildan va mana shu narsaga olib boradigan mehnatni erikmasdan nihoyasigacha yetkazsak, Alloh albatta orzuyimizga yetkazadi. Chunki siz Allohdan so'rab, sababini zo'r qilib turib, niyatingizga yeta olmay qolishingizdan ko'ra, koinotni vayron bo'lib ketishi Alloh uchun yengilroq narsa. Alloh taolo bilan bandaning o'rtasida bor yo'g'i ikkita kalima bor ekan. Alloh aytadi: "Ya ibadi minkumus sidq va minnil adl." Ey bandalarim, sizlardan sodiqlik bo'lsin, mendan adolat bo'ladi. Ya'ni niyat qilding, shunga yetkazadigan ishni sodiqlik bilan qilgin, men odil zotman. Agar shunga loyiq mehnat qilsang, yetkazaman deyapti.